Namangan davlat chet tillar institutida raqamlashtirishning pedagogik masalalari hamda rus adabiyotini o'qitishning transformatsiyasi mavzusida xalqaro anjuman o'tkazildi. Hozir shu haqda. Bugungi globallashuv jarayoni raqamlashtirishning ta'limdagi pedagogik jihatlari dolzarb ahamiyatga ega. Sun'iy intellekt, onlayn platformalar, virtual ta'lim muhit va ochiq axborot resurslari juda tez rivojlanyapti. Bu esa pedagogik faoliyatning mazmuni, shakli va uslubini tubdan o'zgartirishni taqozo etmoqda. Raqamlashtirish jarayonlarida ta'limni tashkil etishning asosiy maqsadi innovatsion o'quv muhitini yaratishdan iborat. So'zga chiqqanlar ayni shu masalalar xususida batafsil to'xtalib, rus tili va adabiyotini o'qitishda raqamli imkoniyatlardan to'la foydalanish lozimligini ta'kidladilar. Mazkur seminar yoshlar tafakkuri, estetik didi va madaniyatlararo muloqot kompetensiyasini rivojlantirishga ham xizmat qiladi. Bu konferensiya orqali biz ilmiy sohada ko'plab hamkorliklarni amalga oshiramiz. Bundan tashqari rus tilini o'qitishda raqamli ta'lim muhitini rivojlantirish, ya'ni bu yerda onlayn platformalar, interaktiv metodlar, innovatsion texnologiyalarni qo'llashga bu konferensiya juda ko'p masalalarni muhokama qilishda amaliy yordam beradi. Konferensiya orqali biz xorijiy oliy ta'lim muassasalari o'qitish tizimidagi innovatsion texnologiyalarni institutimiz o'qitish tizimiga joriy qilish, ya'ni transformatsiya masalalari va bizni o'qitish tizimimizdagi metodlarni xorijiy oliy ta'lim muassasalariga transformatsiya masalalari ham ko'rib chiqilmoqda. Seminar o'z ishini sho'balarga bo'lingan holda davom ettirdi. Ularda raqamli texnologiyalarni amaliyotga joriy etish, ta'limda interaktiv yondashuvlar, raqamli tahlil vositalari, audio-vizual manbalar, multimediali platformalar nazariyasi bo'yicha ma'ruzalar tinglovchilarga yangi bilim va bu yo'ldagi tadqiqotlar natijasini ochib berdi. Nazariy ma'ruzalar bilan bir qatorda amaliy mashg'ulotlar ham o'tkazilib, ishtirokchilar olgan bilimlarini mustahkamlashiga sharoit yaratildi. Namanganlik olimlar, xorijlik professorlar va ilmiy jamoatchilik vakillari ta'lim jarayonini raqamlashtirishni tashkil etish borasidagi katta rejalar haqida fikrlashdilar. Bu nafaqat O'zbekiston va xorijiy aloqalarni mustahkamlaydi, balki rus tili va adabiyoti fanini o'qitish bo'yicha yangi avlod olimlarini tayyorlash uchun ham mustahkam poydevor yaratadi. Эта конференция, это значит возможность обмениваться опытом. Yangi tajribalar, bilim, salohiyat va hamkorlik. Bu xalqaro ilmiy amaliy anjumanning asosiy maqsadi sanaladi. Ushbu dastur doirasidagi ilmiy izlanishlar yangi tajribalar asosida boyitilayotgani bilan ahamiyatli. Hamkorlik, o'zaro ishonch, manfaatli tashabbus samarali natijani beradi. Ishonchim komilki, bugungi konferensiya ilmiy hamkorligimizni yanada mustahkamlaydi, yosh olimlarimizga yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Fandagi dolzarb muammolarni hal etish va yangi g'oyalar tug'ilishida o'ziga xos ahamiyat kasb etadi. Anjumanda ushbu fanni o'qitishda innovatsion yechimlar, bu boradagi g'oyalar va texnologiyalarni rivojlantirish samaradorligi, ilm-fan va ta'limni rivojlantirishda xalqaro hamkorlik masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Institut olimlari va xorijiy oliygohlar mutaxassislari bilan dolzarb mavzular muhokamasiga keng o'rin berildi. Mazkur tadqiqotlar Namanganda o'ziga xos ilmiy maktabni rivojlantirish bilan birga chet tillarini o'qitish sohasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlab, ilmiy tadqiqotchilar, yosh olimlar uchun imkoniyatlarni yanada kengaytiradi. Konferensiya dasturi doirasida olimlar tomonidan taklif etilgan istiqbolli g'oyalarni yanada rivojlantirishga kelishib olindi.